Shundoq ochaman, kelsang poyingga gul sochaman. Ustoz ijodkor O'lmas Olloberganov hamda u kishining shogirdlari Azizbek Hamdamlar studiyamizda. Hey go'zalim, muncha tamanno. Biz omadli mehmonlarni chaqirishni yaxshi ko'ramiz o'z o'rnimizda aka. Iloyim shunaqa bo'lsin. Muhammad Zohir G'afforov, keling, marhamat. Sochlari dengizni toparman. Xonandalarga man shuni aytamanki, sozni bilinglar, albatta pardani bilinglar, chalishni bilinglar. Bu katta yutuq bo'ladi sizlarga. Yallo, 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 yallo samandaro. Mana shunday qobiliyat Muhammad Zohirda bor. Bora, Sinab ko'ramizmi? Qani? Muhammad Zohirjon. Endi sande jan. 200% tayyorlangan bo'lsa, 100% ijro qilib beradi. 100% tayyorlangan bo'lsa, 50 50% ijro qilib bera oladi. Buyuklarga beshik bo'lgan jon. Omadini bersin shu yigit inshaalloh. O'ynasin, o'ynasin, shon sanamlar o'ynasin. Oqshomlar mahalla telekanalida tomosha qiling.